3 oyiga 30 000. Bekorga yo'q bu. Ha, to'g'ri eshityapsiz, haqiqatda bekorga, chunki oyingizga 10 000 so'mdan tushadi. Yoshi kichkinalarga, yoshi kattalar, opa dadalarimiz, buvalarimizga olib bersangiz bo'ladi. Sizlarni qayerdasan, bolam, kelyapsanmi, ketyapsanmi deb turgani, o'zinglar ham bemalol telefon qilib gaplashib tursanglar bo'ladi. Bu yana bunaqa yangilik, bilasizlar, faqat bizda bo'ladi. Kelaverasiz, Manzil Xolis savdo markazi. Bu sim kartadan olishingiz uchun bizga obuna bo'lgan bo'lishingiz kerak, videolarimizga layk bosgan bo'lishingiz kerak. Bu videoni ko'proq do'stlaringizga jo'natsangiz, ularni ham oilasida buvasi, opa dadasi yoki jajji kichkintoylari, maktabga boradigan kichkintoylar bo'lsa, olib bersa, 3 oyiga 30 000 maza qilib ishlatib yurishadi. Безлимит daqiqa bo'ladi.